Assalomu alaykum, hurmatli Transforms Education kanal obunachilari. Sizlar bilan yana Doniyorbek, foydali va qiziqarli bo'lgan qurilmalarni o'rganishda davom etamiz. Bugun biz sizlar bilan hayotimizning ayrim jabhalarida ishlatiladigan, foydali va qiziqarli bo'lgan encoder datchigini ishlatishni o'rganamiz. Encoder qurilmamiz qayerlarda ishlatilishi yoki hayotimizda qayerlarda qo'llashimiz mumkin degan savolingizga videomiz davomida javob olishingiz mumkin. Biz hayotimizni musiqasi tasavvur qila olmaymiz, to'g'rimi? Aynan o'sha musiqalarni oslitlar, kolonka va karnaylardan eshitamiz. O'sha karnaylarning e'tibor berganmisiz? O'sha karnaylarning ovozini baland va past qiluvchi, ya'ni ovozini boshqaruvchi baland va pastligini boshqaruvchi qurilma encoderni ishlatish o'rganamiz. Oyoqchani tanishtirayotgan bo'lsam, birinchi oyog'i D endi, ikkinchi oyog'i VCC 5 volt. Uchinchi oyog'i knopkani ustidan bosganimizdagi oyoq, ya'ni knopkani ustidan bossak, o'ziga qiymat qabul qiluvchi oyoq, bu uchinchi oyoq hisoblanadi. To'rtinchi oyog'i o'ngga, beshinchi oyog'i esa chapga. Bugungi sizlar bilan qilmoqchi bo'lgan proyektimizga kerak bo'layotgan detallar quyidagilar. Birinchi Arduino qurilmasi, Arduino mikrokontrolleri. Bizni ishlatib ko'rmoqchi bo'lgan bugungi proyektimizning asosiy datchigi, ya'ni encoder qurilmasi, maketning plata, servo motor, 2 dona svetodiod, 1 dona qarshilik, 1 ohmlik qarshilik va USB kabel sim va bizni tok o'tkazib beruvchi vazifasini qilib beradigan simlar. Ya'ni birinchi include servo, ya'ni servo bibliotekasini chaqirib olganmiz, ya'ni kutubxonasini sketch funksiyasidan подключить библиотеки va servo bibliotekasi. Hop, bibliotekasini chaqirib ham oldik. Endi servoni biz nomlashimiz kerak. Ya'ni bizning servomiz nomi servo 7 deb nomlanadi. Keyingi funksiyamizda biz end, ya'ni o'zgarishlarni tanishtirganmiz. Void setup funksiyasiga servomizni tanishtirganmiz. Serial begin bu ketma-ketlikni boshlash, ya'ni monitor portga bizga ekranimizga chiqarib beruvchi na boshlab beradi. Pin mod bu chiquvchi va kiruvchi signallarni tanishtirib olganmiz. Oyoqlari ham nomi ham mavjud. Void loop funksiyasiga biz asosiy ishlash kodini yozganmiz. Tugmacha write o'ziga o'zlashtirishni 12 dan, ya'ni 12-chi oyoqdan qabul qilingan signallarni. F tugmacha agar 0 bo'lsa, A++ bo'lsin, ya'ni bitta-bitta qo'shadi va birinchi svetodimiz yoqadi. A agar 1 ga teng bo'lsa, birinchi svetodimiz yoqadi. A 2 ga teng bo'lsa esa ikkinchi svetodimiz yoqadi. 3 ga teng bo'lsa yana bir marta bosganimizda ikkalasi ham o'chiradi va biz o'zgartirishimiz 0 ga qaytaradi. Bu servolar serial print va serial print elementlar hammasi ma'lum. Keyingi funksiyamiz, keyingi buyrug'imiz esa, ya'ni o'ngga degan o'zgaruvchi end o'zgaruvchisiga biz bergan qiymatlarni, ya'ni 3-chi oyoqdan kelgan qiymatlar, digital rate'dan kelgan oyoqlar qiymati 3 ga unga o'zgaruvchisi o'ziga o'zlashtirsin. Chapga ham xuddi shunaqa. Ya'ni if chapga o'zgaruvchimiz 0 bo'lganda end va unga o'zgaruvchimiz 1 ga teng bo'lganda delay qanchadiroq kutsin, bu while operator esa bizni kutib turish ma'nosini anglatib va knopkani qo'yib yubormagunimizcha o'zini keyingi buyruqlarga o'tmaydi. Hamda birinchi f da xuddi shunday funksiyalar mavjud. Buyruqlarimiz mavjud. Ya'ni servoni ishlash ketma-ketligi. Servomiz ishlash ketma-ketligi quyidagicha, ya'ni biz o'ngga borganimizda, ya'ni biz chapga borganimizda chapga tugmasi 0 va o'ngga tugmasi 1 bo'ladi, hamda chapga chapning qiymatini chiqarib beradi. F esa teskarisi. Encoder datchigimizni tuzilishi bilan tanishgan oldik. Keling endi bugungi sizlar bilan qilmoqchi bo'lgan proyektimiz bilan tanishamiz. Bizning proyektimiz tayyor. Bu proyektimizda misol uchun encoderimizni o'ng tarafga bo'lsak, o'ng tarafga servomiz ham o'ng tarafga harakatlanadi. Orqaga borsak, chap tarafga borsak, ya'ni chap tarafga servomiz ham aylanadi.
ustidan bossangiz ham serumimizda enkoderimizda birinchi lampa yonadi. Agar yana bir marta bossa, ikkinchi lampa yonadi. Yana bir marta bossak, opsh lampa o'chadi. Bugun biz sizlar bilan o'rganmoqchi bo'lgan datchigimiz hamda qilmoqchi bo'lgan proyektimiz shulardan iborat edi. Agar biz bu orqali sizga qandaydir ma'lumot, foydali ma'lumot bergan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Agar qilgan proyektimiz bo'yicha hamda bizga murojaatlaringiz bo'lsa, o'z kommentariyada fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Like va podpisyani unutmang. Biz yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz.